Transport vositalarining haydovchilari va yo'lovchilar uchun qulaylik yaratish, shuningdek, tusi o'zgartirilgan oynali transport vositalaridan foydalanishni tartibga solish maqsadida Vazirlar Mahkamasining qarori e'lon qilingandi. Bu borada qanday tartiblar joriy etilgani haqida navbatdagi lavha orqali yaqindan tanishasiz. Joriy yilning 5-avgustidan boshlab transport vositalarida tusi qoraytirilgan, ya'ni tonirovka qoplamlariga ruxsat etilishi bilan avtomobillarga tonirovka yopishtirganlar soni ko'pchilikni tashkil etmoqda. Bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'layotgani haqida ham xabardorsiz. Xo'sh, tonirovka o'zi nima uchun kerak? U xavfsizlikni ta'minlab bera oladimi? Tonirovkaning yana afzalli tomonlaridan biri yo'qmi? Yo'li quyoshdan asraydi. Anaqasi ko'rib tursizlar, pardalarga ruxsat berilgan. Keyin turistlarga ancha tashqaridan kelayotgan suvlar ancha ushlaydi, tonirovkalar barda. Bizlar afzali tomonlarini bitta shu, bizaga mana har holda tepadan quyosh urib turadi, o'shani ham qaytaradi ancha. Orqa 100%, oldi 50% qilgan to'ppa-to'g'ri qilindi. Xavfsizlik ta'minlanadi. Ta'kidlanganidek, hamma bir xil fikrda. Barcha tonirovkaga ruxsat etilganidan xursand. Mashina old va orqa yon oynalari uchun qora qoplamali tonirovka o'rnatish tartibi bo'yicha bir kunda nechta haydovchi ruxsatnoma olish uchun bankga murojaat qilayotgani bilan ham qiziqib ko'ramiz. Aholimizga avtotransport vositalarini tonirovka ruxsat berilishi munosabati bilan bankimizda aholiga qulay sharoitlar yaratilgan, xususan bank mijozlari hamda aholiga kassalar hamda dan xodimlar uchun maxsus xonalar ajratilgan. Bugungi kunda ertalabdan beri 100 ga yaqin mijozlarimizga xizmat ko'rsatdik. Mijozlarimiz tomonidan kutib qolish hamda tirbandliklar yuzaga kelmayapti. Mutaxassislar tomonidan tonirovka yorug'lik o'tkazuvchanlik darajasi quyidagicha belgilandi. Orqa oyna 100%, orqa yon oyna 100%, old yon oyna 50%, old oynaning tepi 14 cm palasa qismi 100%. Shuningdek, turistik avtobus, mikroavtobus va miniverlar yon oynalari 50% darajada qoraytirishga ruxsat berilgan. Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 2-avgust kunidagi 646-sonli qaroriga asosan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan qoraytirilgan, tusi o'zgartirilgan, ya'ni tonirovka oynali avtotransport vositalaridan foydalanish tartibga solindi. Bu yo'l Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan barcha qulayliklar yaratib berildi. Hududiy banklar tomonidan ham qisqa fursat ichida tegishli me'yoriy hujjatlar rasmiylashtirildi. Fuqarolarimizga barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. Haydovchilar uchun yana bir kerakli ma'lumot. Yengil avtotransport vositalariga parda uchun ruxsat berilmagan. Faqatgina haydovchi o'rindig'idan tashqari 8 va undan ortiq o'ringa mo'ljallangan avtomobillar uchungina pardaga ruxsat etilgan. Shu bilan birga tonirovka ruxsatnomasiz 2 oy muddatda avtotransport vositasini boshqargan shaxslarga ham tegishli tartibda choralar ko'riladi.